Ya Konsta uslubida boshlayman migrantning dardi. O'zbekiston mening yuragim, uzoqda qolgan bir kun qaytaman, va'da beraman oilamga, alamga. Yo Konsta uslubida boshlayman migrantning dardi. O'zbekiston ko'chalari, bolalikda erkin yugurgan joylar, mahallali issiq qo'shnilar bir oila. Har uyda mehmon o'yning yo'rig'ida o'ynardik, yulduzlar guvohimiz bo'ladi. Onamning noni issiq somsa, otamning ertaklari kechada do'stlar bilan futbol ko'cha bo'ylab shovqin suron maktabga borardik. Dars kitoblari ustozning ovozi, bolalik quvonchi hech qachon tugamaydi deb o'ylagandik. Endi uzoqda begona shaharda sovuq beton devorlar, ish qidiraman, qo'llarim titraydi, lekin oila kutmoqda, otam ish yo'q, uka maktabda, onamning ko'z yoshlari. Men migrant bo'ldim, pul topish uchun ketdim Rossiyaga. Bolalik mahalla, oila, sog'inaman, lekin pul topishim kerak. O'zbekiston mening yuragim, uzoqda qolgan belikchiman, qaytaman, va'da beraman oilamga. Xotiralar keladi o'sha ko'cha, qo'shnilarning kulgisi, yozda daraxt soyasida bolalar bilan suhbatlar, maktab ta'tillari, do'stlar bilan sayr, daryo bo'yida o'tirib, endi hammasi orzuda, lekin ular meni tirik qiladi. Oila uchun kurash, otamning maslahati esimda, birga bo'l o'g'lim deyardi, lekin hayot ajratdi bizni. Har kecha ko'raman bolalik kuyini, issiq qochoq sog'inch og'riq, lekin to'xtay olmay yo'l oldinda. Konsta kabi aytaman, so'zlarim bilan ifodalayman, migrantlar uchun hikoya, bolalik merik qo'qvatim, birinchi baram qo'ydim. Endi ketish vaqti, og'riq bili, keyingi qismda vidolashuv oilam bilan so'nggi lahza. Bolalik mahallani, oila, sog'inaman, lekin pul topishim kerak. O'zbekiston mening yuragim, uzoqda qolgan bir kun qaytaman, va'da beraman.